Bilamizki, haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lib, temir turponni boshqarmoqni istagan har bir fuqaro avtomaktabda belgilangan kurslarda o'qishi kerak bo'ladi. Ammo afsuski, mazkur yo'nalishda ham o'zining qing'ir rejasini amalga oshirmoqchi bo'ladigan kimsalar ham jamiyatimizda uchrab turadi. Farg'onada imtihonsiz haydovchilik guvohnomasini 350 AQSh dollariga olib bermoqchi bo'lgan qo'shtirnoq ichidagi uddaburon qo'lga olindi. Avtomobil boshqarmoqchi bo'lgan har bir fuqaro eng avvalo haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lishi kerak. Buning uchun esa albatta avtomaktabda o'qishi shart. Bunday istagi bor yurtdoshlarimiz hozirgi kunda ko'plab topiladi. Lekin oramizda shunday kimsalar borki, ularning ishonchiga kirib, turli va'dalarni bergan holda shu tushirishga harakat qilishadi. Aynan mana shunday holat Farg'ona viloyatining Bag'dod tumanida kuzatildi. Departamentning Bag'dod tumani bo'limi tomonidan viloyat ichki ishlar bo'limi xodimlari bilan hamkorlik o'tkazilgan tezkor tadbirda avtomaktab o'qituvchisi haydovchilik guvohnomasi olmoqchi bo'lgan fuqaroning ishonchiga kirib, unga o'quv mashg'ulotlari va imtihonlarga qatnashmasdan B va C toifadagi haydovchilik guvohnomasini yuqori lavozimda ishlovchi tanishlari orqali olib berishni va'da qilib, 350 AQSh dollari olgan vaqtida ashyoviy dalil bilan qo'lga olindi. Hozirda mazkur holat yuzasidan departamentning Bag'dod tumani bo'limi tomonidan avtomaktab o'qituvchisiga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Elyor Ahmedov, Zamon informatsion dasturi uchun Farg'onadan.